Mana bunaqa тени lar bor ekanda, qaranglar, kitobli, zo'r a. Vau. Highlighterlari, Vau, румяна lari. Zo'r и ekan. Hamma narsasi ichida. Pomadalari ham bor. Vau, zo'r ekan a. Bundan ham bitta unda berib yuboring mana. Bo'ldi, hop. Anaqa sarpaga qo'yib qo'yaman. Mana bunaqa набор lar bor. Qaranglar, bu yerda декоративный, bu yerda уходовый kosmetika. Прям hamma narsasi zo'r ekanda. Keyin olgan narsalarimni ko'rsatib olay. Buni oldim. Dior набор 750 ming, просто вообще шикарный. Mana bu o'zimga помадочка lar oldim. Mana bu 25 minglik pomada, обязательно olib ko'ringlar. Mana bu гель для душа, hidi shunaqa zo'r, кокосовый. Olinglar, o'zi mana shunchagina qolibdi. Bu тень oldim. И keyin mana bu 350 minglik набор. Mana bu bo'yanadigan. Mana bu уход qilganda sochimga и mana bunaqalar ham, bilasizlar, rosa ishlataman, вообще zo'r. Pink Passion'dan yangi yettitali набор imiz kelgan. Yettitasi 350 ming. Гель для душа, yangi spreylari, hidlari rosa zo'r. Qo'lga kremlari, yuzga keyin kremlari, Mana и shu пенка lari yettitasi bor. 350 ming, вообще zo'r.